Joni Turk qishloq mashhur Lexus 570 Puma Graf otlari egasi Qishlagi aptekar, Qishloqdagi aptekarning nabiralari ko'pkarisining Navoiy marra solimlari, bir Tiko avtomobil. Ana Burxon polvon, mahkam Burxon polvon, Toshkent. Burxon polvon, mahkam bu. Qani, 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 somonga aydang polvon, somonga aydang polvon, Navoiy marramizga bir Tiko avtomobil solib olasiz. Ana Burxon polvon, mahkam bu. Qo'ydirib aylantir endi. Ana Burxon, mahkam bu. To'rt endi. Ana Zominachi Ismoil Hoji bobomiz o'g'illari. O'tkir Hoji akamizning Prado nomli mashg'ulotlari bilan Jizzax Zominachi mashg'ulotimiz Ismoil Hoji bobomizning o'g'illari. O'tkir Hoji akamizning Prado nomlari bilan Toshkent Qadalkent Burxon polvon, mahkam bu. Qani, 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 Burxon polvon, mahkam bu, Burxon polvon. Jizzax Zominatchi mashg'ulotimiz Ismoil Hoji bobomizning o'g'li O'tkir Hoji akamizning Prado motori bilan Ravshan aka, qayerdasiz? Ana keldi yuqoriga. Tiko avtomobil. Halollaysan, poklaysan polvon. Sanjar aka, dron nima bo'ldi? Qani, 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 keldi yuqoriga. Ko'tar endi. Qani mahkam bu. Allanol Karis Quduq Shertoy polvondan bir tuya solim keldi, olib ketinglar ey. Keldi yuqoriga Tiko avtomobil. Allanol Karis Quduq chempion Shertoy polvondan bir tuya solim keldi. Qani, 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 mahkam bu, halollaysan, poklaysan polvon, mahkam bu. Qo'ydirib aylantir endi. Qani ko'tar polvon. Bugun G'allaronning Turk qishlog'ida mashhur otvoz Husnaki aptekar, Qishloqdagi aptekar nabiralari ko'pkarisi. Tez yordam mashina maydon markaziga o'tasiz, tez yordam mashina. Tez yordam mashina. Qani keldi yuqoriga, halollaysan, poklaysan polvon, qarataysan polvon, mahkam bu. Samarqand Payariq mashhur polvonimiz Ixtiyor polvon, Tayson polvon. Qani mahkam bu Tiko avtomobil. Burxon polvon yana Jizzax Zominachi Ismoil Hoji bobomiz O'tkir akamizning ana Tayson polvon aspiranti bilan ana mahkam bu Jizzax Zominachi. Orqaga o'tmang polvon, bekor bo'lib qoladi, orqaga o'tmang. Qara, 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 keldi. Tiko. Tiko mashina. Ana mahkam bu. Chopmang. Chopmang polvon, chopmang, chopmang, chopmang. Olinglar takani. Ha bo'ldi, indamay tur, kelsin. Mana oldinglar takani. Chopmay turinglar. Oldinglar takani. Begani polvon maydondagilardan Begani polvon Jizzax Sominachi Ismoil Hoji bobomiz O'tkir akamizning oq yol motori bilan qarsaylar. Begani polvon maydon egalaridan Begani polvon, aziz do'stlar, Jizzax Sominachi Ismoil Hoji bobomiz O'tkir akamizning mashhur oq yol motori bilan Navoiy mardimizga teng avtomobiliga tashladi. Hoji bobomiz O'tkir akamizning oq yol nomli mashg'ulotlari bilan tek avtomashinasiga tashladi. Chiqdi piyoda. Barcha polvon otvozlar mikrofon yoniga yaqin kelasizlar. Polvonlar va otvozlar, barchangiz mikrofon yoniga yaqin kelasiz. Assalomu alaykum, muhtaram aziz mehmonlar, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli polvonlar, hurmatli otvozlar, hurmatli uloq ko'pkarining ashaddiy muxlislari. Mana bugun Jizzax viloyatining G'allaorol tumanida Turk qishlog'ida o'ngan o'sgan oila sohiblarining vakillari oralaringda ot choptirib yurgan mashg'ulot voz akamiz Lexus 570, Puma, Graf otlarini choptirib yurgan otvoz Husn aka Aptekar akalar, Shuhrat aka Aptekarning nabiralari ko'pkarisiga xush kelibsizlar. Bugungi quvonchli kun bilan Shuhrat aka Aptekarni, Husn aka Aptekarni, barcha aka ukalarni, do'st birodarlarni quvonchli kun bilan barcha kelgan mehmonlar, polvonlar, otvozlar nomidan sog'lik, salomatlik tilaymiz, tabriklaymiz. Ilohim Shuhrat aka, hoji akamizni nabiralari o'nsin, o'ssin, elga, xalqqa, dinga xizmat qiladigan ulug' insonlar qatorida bo'lib yetishsin. Do'stlar, bugungi to'yimiz, Xudo xolasa, solimlarimiz zo'r, yig'in katta. Polvonlarimiz omadlarini bersin, otvozlarimiz omadlarini bersin, hech kim yiqilmasin, surinmasin. Devonbeglarimiz bor, to'yimizni halollikni ta'minlab beradigan yuqori marramizda Bobo Rahim aka devonbegimiz, pastki marramizda Husn aka Ollomurodov devonbegini qiladi. Xudo xolasa, umumiy nazoratda Zomin boybomizning jiyanlari, mana shu halol ko'pkarlar yo'lida xizmat qilib kelayotgan ustozimiz Dilmurod aka Zoirov maydondagi umumiy nazoratni ta'minlab beradi. Do'stlar, yiqilgan otga solim yo'q. To'y boshida to'y sohiblarining talabi shunday. Mana shunga qarab rag'bat sifatida solim berishimiz mumkin. To'y egalarini, Chortoq komissiyasining talabi shunday. Shunga qarab harakat qilaverasizlar. Pastdan bosib kelgan polvonni mehnatini devonbeklarimiz birinchi o'ringa qo'yamiz deb ko'rsatma beryapti. Yuqoridan pastga borgan takaga ham ana xuddi shunday. Ana undan keyin polvonlar, sizlardan qattiq iltimosimiz, to'y sohiblarining iltimosi ham devonbeklarning talabi, mehmon otlarni jilovini ushlamaysiz. Birdaniga qizil kartochka berib, to'y sohiblari aytyapti, xafa bo'lsa mayli bo'laversin. Lekin mehmonni jilovini ushlaydigan bo'lsa, bekor qilib solimini to'yni boshidan chiqarib berasan deyapti. Shuning uchun mendan xafa bo'lma, polvon. Ikki quloqlaringga quyib olinglar. Tengqur bo'lsa jo'rasan, kichkina bo'lsa ukasan, katta bo'lsa polvon akasizlar. Sizlardan iltimos, mehmonlarni jilovini umuman ushlamaysiz. Biz qonun ustuvor, jinoyatga jazo muqarrar davlatda yashaymiz. Ana undan keyin polvonlar, mana atrofda liniya tortilgan. Mana shu liniyadan tashqariga chiqmaysiz. Chortoq orqasiga o'tdingizmi, oxirgi solim bo'lsa ham bekor. Takalarni o'ramaysiz. 10 ta takamiz bor. Xudo xolasa yirtilmasin. Sog' salomat xizmat qilsin oxirigacha. Takalar bemalol yetarli. Tushunarlimi? Endi ko'p cho'zmaymiz. Hamma polvon otvozga omadlar yor bo'lsin. Bugungi to'yimizga bosh qosh bo'lib turgan Muhiddinxon eshonbomizdan duolarni olamizda. Bobo Rahim aka, ko'rsatmalar bormi polvonlarga? Ko'rsatmalar mana shu yetarli. Eshonbom duosini polvonlarga boshlayman. Marhamat. Muhiddinxon eshonbomiz mana shu yurtni hurmatli insoni, duogo'yimiz, barcha to'ylarimizda faol bo'lgan inson, mana shu elni haqiqiy eshon bobosi. Marhamat, eshon bobo. Assalomu alaykum. Hurmatli mehmonlar, uzoqdan kelgan aziz insonlar, akalar, ukalar, mana shu to'yda sog' salomat chopib, o'ynab kulib. Birovga xurmasdan, surmasdan, buni qaramasdan, sog' to'y o'tsin. Elimiz tinch bo'lsin. Kunda hammani topgan to'ylariga buyursin. Elimiz hamisha bardavom bo'lsin. Amin. Yo'l qo'llaringizga kuch bersin. Bellaringizga kuch bersin, oyoqlaringizga. Mana shu ko'klarni sog' sog'in chovib, vatanimni kechikkan yaratgan odamdan so'rayman. Hammangizga uzoq umr, baxt, saodat, kasbingizga baraka. Hech kim boshidan to'y ayrimasin, topgan ham to'yga bersin. Yaxshi chog'im jannat. Allohu akbar. Endi, muxlislar, o'z o'rnimizdan turamiz. Polvon va muxlislar, o'ng qo'limizni ko'ksimizga qo'yamiz. Assalom, ona yurt, tonglar o'lkasi. Tarix tasnifingning yo'q nihoyasi, senga bag'ishlanur muqaddas qo'shiq. Bu o'zbek elining o'z madhiyasi. Hurmat ko'rsatgan holda O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi yangraydi. Ilohim, yurtimiz tinch, yurtboshimiz omon bo'lsin. Bobur Rahim aka, Husan akalarimiz davom qiladi. Baskimar Husan aka, mana cheklab ketasiz. Takar oldiring, Bobur Rahim aka. Somonga borib tushadi. Do'stlar, takar oldirib turasiz. Bugungi to'yimizga bizning Qozog'istondan tashrif buyurgan hamkasbimiz, ana Jang og'amiz, takam tashlamay turing. Oldirib turing, Bobur Rahim aka. Jang og'amizdan yaxshi niyatlarda eshitamiz. Tabriklar, Husnat Tekerning do'sti, Qozog'iston Jangga polvon. Ассалаумағалейкум, құрметті, қадірменді ағайын, қадірменді қонақтар, Өзбекстан Республикасындағы жалпы атбегі шабандоздар, қала берді бүгін той беріп, еңселі 50 жасқа келіп жатқан менің досым Құснап Текір болып, міне, есімі елге жария болған досым, той құтты болсын, жадырап жайнап, күліп ойнап 100-ге жетуіңе тілектеспіз. Көппенен бірге той тойлайық. Баршаларыңызға, шабандоздарға сәттілік. Ал кеттік, құда қаласа, міне. Rahmat, takalarni olinglar. Taka borib marraga tushadi. Birinchi marra solimlarni 11 chopmang, bekor. Chopma! Jo'na botir. Taka borib marraga tushgandan keyin o'qib eshittiramiz. Birinchi marra solimlari taka marraga tushgandan keyin o'qib eshittiram. Bobur Rahim aka, taka yerdami? Choping, polvon! Birinchi. Marra salomlari borish to'y, qaytish bir tuya, bir to'y. Shunaqa gapdek ko'pkarisining birinchi marra salomlari boshlandi. Najmiddin aka, ana shunaqa gapdek Najmiddin aka ukalarning salomlari, kelinglar to'y boshida duo qilaylik, ilohi amin. Najmiddin akamiz Alloh beshlariga umrlarini uzoq qilib, rizqlarini butun qilib, solih o'g'illar bersin, Xudo xolasa kelasi yil mana shu kunlarga yana husn gapdek, shunaqa bosh bo'lib, qaytmoni bularning to'ylariga tashrif buyuring. Amin. Allohu akbar. Borisham, kelisham Najmiddin akamizning solimlari. Berdik solimlarni. Borish to'y, qaytish bir tuya, bir to'y bilan shunaqa gapdek nabilar ko'pkarisi boshlandi. Muhammad Umarjon, Muhammad Saidjon jiyanimiz ko'pkarisi. Ana chopinglar polvonlar. Ana pastga qarab ketdi. Jahon polvon mahkamboy. Muhammad Umar hamda bizni jiyanimiz Muhammad Saidjon ko'pkarisi. Sharaf hoji akamiz, Shuhrat hoji akamiz, Husiddin hoji akamiz, Said Nabi hoji akalarimiz ko'pkarisining birinchi marra solimlari. Muhammad Umarjon hamda bizni jiyanimiz Muhammad Saidjon ko'pkarisining birinchi marra solimlari. Borish to'y, qaytish bir tuya, bir to'y bilan ko'pkarimiz boshlandi. Shamoldan 1 million so'm solim keldi. Sen o'zbekning shuhratsan qorabayir. Ana ko'tar endi polvon. Sen yigitning davlatsan Muhammad Saidjon ko'pkarisi. Oramizda ot choptirib yurgan mashg'ulot Voz aka Qosiyevning nabirasi Muhammad Umarjon jiyanimiz ko'pkarisi. Birinchi marra solimlari. Borish to'y, qaytish bir tuya, bir to'y bilan ko'pkarimiz boshlandi. Najmiddin ukalarining solimi. Qorabayir uch, qorabayir uch. Sen Qona ketdi pastki marramizga qarab. Qona halollaysan, poklaysan, birinchi marra pastga qarab Otabek polvon mahkam bu. Yigit Soyqo'z Ostonqul hoji akamiz Said aka Zirachining tilla qo'sh nomlari bilan ketdi pastga qarab. Bobur bilan tog'dan oshgan qorabayir. Qorabayir. Yigit Soyqo'zdan Ostonqul hoji akamiz Said aka Zirachining tilla qo'sh nomlari bilan Otabek polvon mahkam bu. Otabek polvon mahkam bu. Otabek polvon mahkam, Otabek mahkam, Otabek. Bordi pastki marramizga. Sen o'zbekning xonazodi xotinayir. Ey o'zbekning xonazodi xotinayir. Qorabayir uch, qorabayir uch, qorabayir uch. Ey o'zbekning Yana biri keldi. Urgutdan Shafiq Qassobdan. Katta Qo'rg'on Sebiston To'lqin aka vazirdan ham $100 solim keldi. Katta Qo'rg'on Jo'shar qonim vatan desa dunyoni ikki chetga surg'unim. Otabek polvon Urgut Soyg'uz Osmonqul hoji akamiz Said aka Zirachining tilla qo'sh nomlari bilan. Shaytaka zirachining tilloqchi bilan qarsoy bormi? Qarsaylar! Olam tur olam, g'aflatdan yuz bur olam. Otabek polvon Samarqand Ishtixon. Bolqini polvon Nasim hoji akamizning o'g'illari Urigit Soyg'o'z Ostonqul hoji akamiz Said aka zirachining Tilla qush nomlari bilan Mustafoni tarbiyasidagi mashhur Tilla qush. Osmonida yulduz pul oyonida, Beruniy ummonida bo'lmarlar. Shohjahonjon tarbiyasidagi mashhur Tilla qush bilan Urigutdan Mehrojiddin hoji akamizdan 200 dollar salom keldi. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin Urigut. Ana Dilshod polvon mahkam bu Samarqand Payariq. Dilshod. Qani, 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 mahkam bu, mahkam bu polvon, mahkam bu. Alisher polvondan, Abduvali polvondan ham bir toy solim keldi. Omon bo'lsin, qani Dilshod polvon mahkam bu. Samarqand Payariq mashg'ulot muvozlarimizdagi Nahal Boyibning pomiri bilan taka yerda. Va qaytarib turib. Yo'lingda qancha cho'qlar. Qani, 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 harakat qilinglar polvonlar, harakat qilinglar. Qani Bekzod polvon Toshkent Nazarbek Ubaydulla hoji akamizning pervisi bilan. O'tmish sen kelajak, umring baxtga to'lajak, o'zginamning bo'lajak navo. Qani, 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 ko'tarildi yuqoriga Bekzod polvon Jizzax Ingliz. Oybek hoji akamiz o'g'li Toshkent Nazarbek Ubaydulla hoji akamizning pervisi bilan. Bir tuya, bir toy keldi yuqoriga. Toshkent Nazarbek Ubaydulla hoji akamizning pervisi bilan somonni bo'shatib polvon. Ana Bekzod mahkam bu, Bekzod polvon mahkam bu, tashqaridasan Ali Bekzod. Tashqaridasan Bekzod. Qani, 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 Boburahim aka. Hisob. 11 ko'rsatyapti Boburahim aka. Yetmay qoldimi? Boburahim aka. 11 aylantirib-a? Boburahim aka aylantirib pastgami? Uzoq aylantirib yuqoriga. Aylantirib yuqoriga. Aylantirib yuqoriga. Bir tuya, bir toy Bekzod polvon Toshkent Nazarbek Ubaydulla hoji akamizning pervisi bilan yarim metr yetmay qoldi. Toshkent Nazarbek Ubaydulla hoji akamizning pervi nom mashg'ulotlari bilan. Qani, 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 chopinglar polvonlar, chopinglar. Najmiddin akamizni solimlar ukalari duo olgan. Najmiddin akamizni solimlari. Xudo xolasa kelasi yil mana shu vaqtlarga yaxshi niyat bilan to'y qilib beraman mana shu maydonda deyapti. Birga Zaydin aka Xalqdan ikkita tuya, ikkita toy solim keldi, omon bo'lsin. Birga Zaydin aka Xalqdan ikkita tuya, ikkita toy solim keldi, omon bo'lsin. Birga mashg'ulot va Zaydin aka Xalqdan Zayni Shibirdan ham ikkita tuya, ikkita toy solim keldi. Qani, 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 aylantirib yuqoriga, aylantirib yuqoriga. Ko'tar endi. Qani Sherxon polvon mahkam, qani Nodir polvon mahkam bu. Nodir polvon mahkam bu. Tayyorliq Nakrut Hoji Akbarxon Eshonbobo, qayerdasiz? Qatori bilan Nodir polvon mahkam bu. Bir tuya, bir toy. O'smatdan Ollamurod raisdan ham bir toy solim keldi O'smat, Ollamurod raisdan. O'smatdan Ollamurod raisdan bir toy keldi qani, Tayson polvon mahkam bu. O'lik Zaynab Gahvorovning Maroqand nomlari bilan Ixtiyor polvon, Tayson polvon keldi. Ana Tayson hisob. Navbatda ikkinchi marra borish toy, qaytish tuya toy. Yuqori marramizga Samarqandda yulduz mashhur polvonimiz Tayson polvon. Qavsaylar! Yigit mashg'ulot o'z katta tadbirkor Jonboy Sement zavod rahbari, Yigit Shibir zavod rahbari, Nurobod Sement zavod, Nurobod Shibir zavodlar rahbari, Xorazm Shibir zavod rahbari katta tadbirkor mashg'ulot o'z Prezidentimiz nazaridagi tadbirkor Zaynab Ahrorovning mashhur Maroqand nomlari bilan Tayson polvon birinchi marra yuqorisi bir tuya bir toyga tashadi. Qani ikkinchi marra salomlari borish bir toy, qaytish bir tuya, bir toy bilan ko'pkarimiz davom etadi. Hayitmonovlar ko'pkarisi. Muhammad Umar Muhammad Sodiqjonlar ko'pkarisi. Muhammad Saidjon Muhammad Umarjonlar ko'pkarisi. Pastki marramizga qarab yaqinroq uchiring dron. Ketdi pastki marramizga ikkinchi marra borish toy, qaytish bir tuya. Bir toy bilan ko'pkarimizning ikkinchi marra solimlari. Ana pastki marramizga qarab ketyapti polvonlarimiz, halollaysan. Ana mahkammi polvon, mahkammi Elmurod polvon, mahkammi. Elmurod harakat kun. Dron kadr kerak shu vaqtda. Pastki marramizga qarab yuqorisi. Ya boshqa bu polvon Elmurod emas, formasi o'xshash ekan. O'ktam Hoji polvon Sirdaryo Yangi O'zbekiston Xonto'raboy nabirasi. Qo'qon Buvaydadan Arjun aka Mavlonovning Tayfun nomlari bilan Farg'ona Qo'qon Buvaydadan Arjun aka Mavlonovning Tayfun nomlari bilan O'ktam Hoji polvon omon bo'lsin. O'ktam Hoji polvon yuqoriga Alisher polvon G'allanol Naqraj Abduvali polvon o'g'li ko'tarildi yuqoriga Samarqand Urgut mashhur Boz katta tadbirkor Zaynab Ahrorovning mashhur okean nomlari bilan keldi Alisher polvon. Qani Alisher mahkam Alisher. Ana qani qani Alisher polvon mahkam Boburahim aka. Boburahim aka Duvonbegi. Hisob. Qani uchinchi marra solimlari borish toy, qaytish bir tuya. Bir toy bilan ko'pkarimiz uchinchi marra solimlar ikkinchi marra yuqorisiga. Ana Urgutning mashg'uloti o'z Zayniddin aka Ahvarov Zayni Shipirning mashhur okean nomlari bilan Alisher polvon G'allarol Naqraj Abduvali polvon o'g'li. Urgut mashg'uloti o'z Zayniddin aka Ahvarovning okean nomlari Eldorjon Elbiy xojakalarımizning okeani bilan bir tuya bo'lsa pastki marramizga O'ktam Hoji polvon Sirdaryo Yangi O'zbekiston Xonto'raboy nabirasi mashhur polvonlarimizdan. Rustam Hoji polvon Farg'ona Qo'qon buvayda Alijon aka Mavlonovning Tayfun motori bilan. Farg'ona Qo'qon buvayda Alijon aka Mavlonovning Tayfun motori bilan dushman bo'lsin. Міне, құрметті, қадірменді ағайындар, өздеріңіз көріп тұрғандай, бүгін, міне, Жизақ алларында дүбірлі керемет тойдың куәсі болып жатырмыз, құрметті ағайын. Бұл, әрине, Құснап құрдасымыздың, яғни досымыздың қуанышы. Көкпарымыз басталып кетті, әрекеттеріңізді жасаңыздар. Өмір ғой, өмір, амал жоқ. Жүрміз ғой жақсы жаман боп деп, міне, босқа айтпаған болу керек, құрметті ағайын. Баршаларыңызға осындай той жұғысты болсын дейміз. Бар болыңыздар, нар болыңыздар, аман болыңыздар. Шап әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар. Бір тай салымды барып аласың. Бір түйе, бір тай салымды келіп аласың. Ал әрекеттеріңізді жасаңыздар, шабандоздар, міне. Жақсының аспанда бұлт болмайды, жаманның басқан ізі нық болмайды. Жаһанда жақсылармен сыйлассаңыз, пейіштің есігінде құлып болмайды деп, міне, босқа айтпаған болу керек. Жадырап жайнап, күліп ойнап, 100-ге жетуіңе тілектеспіз. Құснап құрдасымызға, міне, осылай тілек айтамыз, құрметті ағайын. Міне, ауа райы қандай керемет. Туып өскен жеріне, кіндік тамған жеріне келіп, ұлан асыр той беріп, ас беріп, немерелеріне, міне, қуаныш сыйлап жатқан, еліне, халқына қуаныш сыйлап жатқан үлгі үлкен әулеттің қуанышы құтты болсын, баршаларыңызға жұғысты болсын дейміз, ағайын. Көкпар жерде бір тай салымды барып аласың, бір түйе, бір тайды келіп аласың. Ал әрекеттеріңізді жасаңыздар. Есімді сәйгүлігіменен небір дүбірлі тойларда, міне, салымды болып жүрген Әлішер палуан салды. Элдар мырзаның баптауындағы сәйгүлік. Sanki girdi Tayson otini olib kelinglar, yigitlar. Sardor, qayerdasizlar, Sardor? Ko'taringni, balon quydirib aylantir, polvon. Borish bir toy, qaytish bir tuya, bir toy. Baski marramiz Ko'ktam Hoji polvon, Sirdaryo. Yangi O'zbekistonni polvoni, Xonto'raboy nabirasi mashhur polvonimiz Ko'ktam Hoji polvon. Farg'ona Qo'qon buvayda Alijon aka Mavlonovning Tayfun nomlari bilan, Alijon aka Mavlonovning Tayfun nomlari bilan. Yahya akaga salom aytasiz, Alijon aka. Alijon Mavlonovning Tayfun nomlari bilan. Міне, құрметті ағайын, әр сөзі өсиет, әр қадамы тәрбие болған қазыналы қарияларымыздың, міне, батасын аламыз деп, немерелерімізге ақ бата алып береміз деп, бата бақыттың бастауы деген ұғынып, дүбірлі той беріп жатқан үлгі үлкен әулеттің көшбасшысы, ел аралап ат шаптырып жүрген Құснап Текір мырзаның, міне, қуанышы, құрметті ағайын. Баршаларыңызға осындай той жұғысты болсын дейміз. Қойнауынан құт, беткейінен береке, сабасынан сүт, жақындай кетсең иманның иісі аңқи кететін дүбірлі той беріп жатқан әулеттің қуанышы баршаларыңызға жұғысты болсын дейміз, ағайын. Бақ ауысады, ырыс жұғысады деп, міне, босқа айтпаған болу керек, құрметті ағайын. Нәсіп Алладан, ниет пендеден деген, бүгінгі той беріп жатқан үлкен әулеттің қуанышы баршаларыңызға жұғысты болсын дейміз, ағайын. Qana, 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 quydirib aylantir endi, polvon. Quydirib aylantir endi. Hoji Akbar qo'yishim bor. Qana, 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 chopinglar, polvonlar, chopinglar, polvonlar. Hoji Akbar xon ishim bobo. Farg'ona Quvasoy Sog'boy akamizdan bir to'yni bo'yi keldi, omon bo'lsin. Ravshan aka, qayerdasiz? Ravshan aka. Najim aka boring. ndstudio.uz. Ana. Chiqmay tegirdi Guliston do'stlardan ham bir tuya solim keldi, omon bo'lsin. Teginiga takalmasham, Boborahm aka. Chopinglar polvonlar, chopinglar polvonlar. Qoni mahkam. Qoni Ikrom polvon, Xovos Karvonsaroy, Jizzax Yangabod Savod. Sobir bobo Nazar do'stlari bilan, Baykal nomzodlari bilan. Qona Qudrat Xo'ja polvon mahkam. Qona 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 Nodir polvon Namangan To'raqo'rg'on bilan. Qo'ydirib aylantir. Qani Mirsodiq. Toshkent Xonobod mashg'ulot voz Mahmud Hoji akamizning Boysun nomzodlari bilan. Qona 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 harakat qilinglar polvonlar, harakatga qo'ydirib aylantir endi. Mahkam Jasurxon, Pastorxon Nayman, Shohruxboy akamizning Akula 37 nomzodlari bilan omon bo'lsin. Qona ko'tar endi polvon, qona o'tkir polvon mahkam bor. G'allarol Gulchan bor, Jorbuloq. Rabbim Hojibomizning Mercedes nomzodlari bilan. Rabbim Hojibomizning Mercedes nomzodlari bilan omon bo'lsin. Ko'tar endi. Qona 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 quydirib aylantir endi. Qona Qudrat Xo'ja polvon mahkam, qona o'tkir polvon. Jizzax G'allarol Gulchanbar Qorbuloqsi polvoni, G'allarol Jorbuloqdan Rabbim Hojibomiz o'g'illari Sadulla Kaliyevning Mercedes nomzodlari bilan. Qona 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 ot yiqilgan polvonlar, hushyor bo'lasiz, ot yiqilgan. Ot yiqilgan polvon turib ketsin, aydamay tur. Ot yiqilgan Islomdin aka Ko'liboyevdan ham Zorib polvon dedilar, Islomdin aka Ko'liboyevdan G'allarol. $100 salom keldi. Qani Jasurxon Eshanbo mahkam. Pastorxon Nayman Botirboy bobomiz o'g'li Shohruxboy akamizning Akula 37 nomzodlari bilan. Qonaxon Orif polvon mahkam, G'allarol Toshbuloqli polvon Orif polvon. G'allaroldan Do'stlar aka Samondarovning Ko'rma Akula nomzodlari bilan ketdi pastga qarab. Sahoba aka Kattakallaning Ko'rma Akulasi bilan. Gilam solim ajratilgan polvonlarimiz bor. Shertoy polvonga bir katta gilam, Xo'jamurod polvonga bir katta gilam, Ibrohim polvonga bir katta gilam, Shamshid polvonga bir katta gilam, Muhammad aka Qo'ziyevga bir katta gilam, Parda polvonga bir katta gilam, Ne'mat polvonga bir katta gilam, Qudrat Xo'ja polvonga bir katta gilam, Sultonxon Eshonbomizga bir katta gilam, Jonboy G'ayrat polvonga bir katta gilam, Sherqo'zi polvon Sirdaryo 62 Qo'ng'irboy, Rustam Hoji polvon Qo'ng'ir Beshxudondan Nodir polvondan $300 solim keldi. Muhiddinxon Eshonbomizga chordoqda turgan, boshqacha o'tirgan Muhiddinxon Eshonbomizga bir katta gilam. Asror akamizdan aziz do'stlar. Semichgacha Baxmal Asror Semichgacha Baski marramizga Orif polvon, G'allarol Toshbuloqli polvon Orif polvon, G'allaroldan Do'stlar aka Samondarov, Sahob aka, Sahob akamizning Chorra Ko'lan o'rnatlari bilan omon bo'lsin. Sahob akamizning Chorra Ko'lan o'rnatlari bilan Do'stlar aka Samondarovning Chorra Alisher polvoni Orif polvon omon bo'lsin. $100 salom keldi. Qani Joniy polvon mahkama ko'tarildi yuqoriga, bir tuya, bir toy. Keldi yuqoriga Joniqul polvon Bahmon Muzbuloq. Zomin Oqtosh bosh egisi. Ustozimiz Dilmurod aka Zoirovning hukmdori bilan kelgan aka almashadi. Ana Joni polvon mahkammi, Joniqul polvon mahkammi, qaytarib Joni. Qaytarib Joniqul polvon, qaytarib Joni. Joniqul polvon qaytarib Joni polvon Zomin Oqtosh bosh bekzi ustozimiz Dilmurod aka Zoirovning Sneakers ma'lumotlarini sherigi yangi hukmdor bilan Alloh rahmatsin Zoir bobo Qo'shnazarovning hukmdori bilan taka almashadi. Chopmang polvon, chopmang, chopmang. Taka almashadi yuqori marramizga. Jizzax Zomin Tog'riq elni farzandi ustozimiz Zominboy bobomizning jiyanlari halol ko'pkarlar yo'lda xizmat qilib kelayotgan ustozimiz Dilmurod aka Zoirovning hukmdor nomlari bilan Baxmal Muzbuloq Zardepa Joni polvon. Joniqul polvon yuqori marramizga bir tuya bir toy qarsoy bormi? Qarsoylar! Joni polvon omon bo'lsin. Zomin Oqtosh bosh begisi ustozimiz Dilmurod aka Zoirovning hukmdor nomlari bilan Jasur polvon ko'tarib berdi. Yana ko'tarib ber, xo'p. Baygarridan Hasan aka Cho'pon o'g'illari Mansurjonni duoqlikni ilohimiy Mansurjon Alloh rivoj bersin. 4 nafar qizlarning ortidan rizqini butun qilib, umrini uzoq qilib, o'g'il farzandlar bersin, katta to'ylar qiling Baygarrida, Xudo xolasa to'ylaringizni ishtirok qilib, amin. Allohu akbar. Jonboy do'stlar Sarchashmadan Omorboy polvon O'ktam polvonlar dugalari Said akamizdan tadbirkordan 500 ming so'm solim keldi, omon bo'lsin, takalmashadi. Suyunchisi bor. Bir qishloqda maydon egalaridan ana 4-marra solimlari. Taka yerdami? Choping polvon, borish, toy, qaytish, bir tuya, bir toy. Harakat qilinglar polvonlar. Joni polvon yuqori marramizga Joniqul polvon Baxmal Muzbuloq Zartepa Murod polvon o'g'li. Joniqul polvon omon bo'lsin, Jizzax, Zomin, Tig'riq. Alloh rahmatsin Zoir bobo Qo'shnazarov o'g'illari. Dilmurod aka Zoirovning hukmdor nomlari bilan Dilmurod aka Zoirovning hukmdor nomlari bilan yuqori marramizga bir tuya, bir toygacha ko'tar endi. Qani ko'tar polvon. Qani qo'ydirib aylantir endi, qani Alakbar polvon Baxmal Qatortol. Ibrohim polvon o'g'li Akbar polvon Mahkamboy. Shoymardon milis o'g'illari. Shoymardon milis o'g'illari Alakbar polvon Mahkamboy, qani Siroj polvonga deyapti Baxmal tong atar. Siroj polvon Samarqand Lukoyl Zapravka. Xurshid akamizning okean nomlari bilan. Qani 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 qani. Qani ketdi boshga qarab Siroj polvonda ketdi. Samarqand Lukoyl Zapravka Xurshid akamizning mashhur okean nomlari bilan Samarqand shahar Lukoyl Zapravka Xurshid akamizning okean nomlari bilan qani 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 Siroj polvon mahkam tong atar. Siroj polvon mahkam bo'ling Samarqand shahar Lukoyl Zapravka Xurshid akamizning okean nomlari bilan Sherqul Solim do'stlar boshqa marrada ekan. Polvonlari boraverasizlar. Qani Ulug'bek polvon mahkam payari. Qani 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 Ulug'bek polvon mahkam bu. Yonlaninglar-da. Qani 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 ko'ramiz. Bordi boshqa marramizga. Ulug'bek polvon Bayariqni polvoni. Ulug'bek polvonni bordi pastki marramizga omon bo'lsinlar. Qamoq sarkarda otlar egasi Abdumajid bobo Ahmedovdan $100 solim keldi, omon bo'lsinlar solim berganlar. To'yimiz yangi Tayson nomidor Ulug'bek polvon. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Aram aka zilchidan 500 ming so'm. Aram zilchidan 500 ming so'm solim keldi. Міне, құрметті ағайын, жеңілі менен ауыры, шуағы менен дауылы қатар жүретін өмір атты ұзақ жолдың аяғы талмас жолаушысы болған, бүгінгі таңдағы, міне, той беріп жатқан үлгілі үлкен әулеттің ұлдары, міне, Құснап Текір ағамыз бастап, бауырымыз бастап, міне, қазіргі санымның қайтуын, небір дүбірлі тойлар, небір тарихи тойлардың бас төрешісі болған Ділмұрат мырза Зайыровтың атыменен қайтуын осы Құснап Текірдің бас палуандарының бірі, міне, аттарын атағын шығарып жүрген азамат Джонни палуан салды. Aziz do'stlar, g'allar oldan Eldor akamiz duo qiling, keling, ilohim, Eldor akamiz Alloh shariki rivoj bersin, beshirki umrlarni uzoq qilib, rizqlarni butun qilib, o'g'il farzandlari bersin. Xudo xohlasa kelasi yillar Eldor akam to'y boshlasin, to'ylarda borib xizmat qilib bizlarga nasib etsin. Amin. Allohu akbar. Qodir aka raisdan ham $100 qo'shnilardan solim keldi. Qodir raisdan. Qora chopinglar polvonlar, harakat qilinglar polvonlar. Ko'pkarimiz davom etmoqda. Bir tuya, bir toy yuqorisi pastki marramizga Ulug'bek polvon omon bo'lsin. Samarqand shahar Lukoyl заправка qurishdagamizning yangi Tayson nomlari bilan Samarqand shahar Lukoyl заправка qurishdagamizning Tayson nomlari bilan Allaroli Gulchambar Anoylik mashhur polvonimiz Habib polvonni ko'tarildi yuqoriga qarab. Samarqand Payariq mashg'ulot voz Normamat aka Nahalboyevning Mercedes nomlari bilan ko'tarildi yuqoriga bir tuya, bir toy. Habib polvon mahkam ko'tarildi yuqoriga. Habib polvon mahkam bu. Qani Habib polvon mahkam bu. Samarqand Payariq Normamat aka Nahalboyevning Mercedes nomlari bilan. To'xtang, to'xtang, ot suringan polvon, to'xtang, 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 chopma, chopma! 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 Ey, chopma deb eshitmaysanmi? Voy, ko'rsatmasga! Chopma! Tez. Seni ketding asta asta. Qani, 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 harakat qilinglar, polvonlar, harakat qilinglar. Qani bir tuya, bir toy yuqorisi. Bir tuya, bir toy yuqorisi. Sharob aka Mavdurubdan 500 ming so'm solim keldi, omon bo'lsin Sharob aka Mavdurovdan. Ana chopaveringlar polvonlar, yuqoriga qarab chopaverasan, yuqoriga, yuqoriga. Qani, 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 qani keldi yuqoriga, qilollaysan polvon, qilollaysan, bir tuya, bir toy. Shahzod polvon mahkam bu Samarqand Jonboy. Shahzod polvon mahkam bu. Samarqand Jonboy qarabchi Shahzod polvon mahkam bu. Bir tuya, bir toy Shahzod mahkam bu, mahkam bu Shahzod. Ana mahkam bu Shahzod polvon mahkam bu. Ana Shahzod polvon mahkam bu. Hisob. Navbatdagi 5-marra solimlari borish Adhomxon Eshonbomizdan bir tuya. Qaytasi Muhiddinxon Eshonbomizdan 5 to'y. Borish bir tuya. Adhomxon Eshonbomizning solimlari. Qaytasiz. Yuqori marramizga Shahzod polvon Jonboy Qarabchini polvoni. Shahzod polvon omon bo'lsin, sog' bo'lsin. Shahzod polvon yuqori marramizga. Olib ketishib gapni so'rang. Rustam akamizning Qorako'z nomlari bilan Samarqand Seliski. Rustam akamizning Qorako'z nomlari bilan Jalol polvonni tarbiyasidagi polvon shogirdi Shahzod polvon omon bo'lsin. Alakbar polvon ko'tarib berdi. Baxmal qatordan Shoyvardon milis o'g'illari. Samarqand Rustam akamizning Qorako'z nomlari bilan Sherqo'zaga solayib Baxmal Muzbeldan Sherqo'zaga solayibdan ham $100 solim keldi. Bahriddin aka ichidan ham 1 million so'm solim keldi Bahriddin aka ichidan. Muhammad Umarning tog'alari Xonashobinglar polvonlar borish 5-marra Xonqon Eshonbomizdan bir tuya qaytish 5 ta doim Xuddi Eshonbomizning solimlari. Burgutdan Rahmatjon taqachidan 500 ming so'm solim keldi omon bo'lsinlar. Urgut Rahmatjon taqachidan Hamid akamizdan Havoyi Bulung'urdan aziz do'stlar Muhammad akamiz duo qilaylik ilohim Muhammad akamiz Alloh shariga rivoj bersin 5 yil umrlarni uzoq izlarni butun qilib solih o'g'illar bersin katta to'ylar boshlasin to'ylarning ishlasi boyga amin. Allohu akbar. Polvonga beringlar, polvonga. Samarqand Seliskidan Aram aka Zilchidan 500 ming so'm solim keldi Samarqand Seliski Aram Zilchidan. Qona. Umid polvon Qallarol Jaboshni polvon Umid polvon mahkam bo. Qallarol Jabosh Umid polvon mahkam bo. Qallarol Jaboshni polvon Umid polvon mahkam bo Umid. Borish tuya, qaytish 5 ta toy. Atxonxon, Muhiddinxon eshonbolarimizning solimlari. Qona harakat qilayotgan Said Murod polvon ketdi. Burungidan Shuhrat Hoji akamizning 001 nomlari bilan G'ayrat Gayining 001 nomlari bilan Allarol solimdan Olim aka Qo'shboqdan 500 ming so'm solim keldi. Allarol solim Olim aka Qo'shboqdan 500 ming so'm solim keldi. Hozir qo'lni ochib olsin polvon. Ana ketdi pastki marramizga Said Murod polvon. Ana Said Murod polvon Bulung'urdan Shuhrat Hoji akamiz G'ayrat Gayining 001 nomlari bilan Samarqand Bulung'ur Shuhrat Hoji akamiz Mashhurot Voz Shuhrat Hoji akamiz G'ayrat Gayining 001 nomlari bilan Said Murod polvonni ketyapti pastki marramizga qarab. Tuya borish Adhamxon Eshonbomizning solimlari. Qona Said Murod mahkam bo'laver, Said Murod mahkam bo. Said Murod polvon mahkam bo. Qona Said Murod mahkam bo, Said Murod bordi pastga. G'ayrat Gayining 001 nomlari bilan omon bo'lsin. G'ayrat Gayining 001 bilan Shuhrat Hoji akamizning 001 nomlari bilan Qona Tohir polvon ko'targizyapti. Qani Tohir polvon Sirdaryo Malik Tohir polvon qani Bir Sodiq. Anamir Sodiq Mahkam Toshkent Xonobod Mahmud Hoji akamizning mashhur to'loni bilan Toshkent Xonobod Mahmud Hoji akamizning Turon motori bilan ko'tarildi Mirsodiq. Beshta toy keldi yuqoriga, qani Mirsodiq qachon kelyapti? Qani, qani Mirsodiq, mahkam, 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 Mirsodiq mahkam. Mirsodiq polvon qaytar, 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 Mirsodiq qaytar. Qani Mirsodiq mahkam, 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 Mirsodiq polvon mahkam bu. Toshkent Xonobod Mahmud Hoji akamizning mashhur Turon motori bilan Toshkent Xonobod Mahmud Hoji akamizning Turoni bilan keldi yuqoriga, qani Mirsodiq. Beshta toy keldi yuqoriga. Mashhur Turon bilan. Ana Mirsodiq mahkam, taka yerda. Taka yerda. Pastgami? Babarahim aka pastga. Aylantirib yuqoriga, uzoq aylantirib yuqorigacha boslar. Uzoq aylantirib yuqorigacha boslar polvonlar. Beshta toy. Uzoq aylantirib yuqorigacha boslar. Mirsodiq polvondan yetmay qoldi taka. Toshkent Xonobod mashhur do'st Mahmud Hoji akamizning Boysun nomli sherigi mashhur Turonda aylantirasiz, uzoq aylantirasizlar polvonlar, yaqinga yo'q. Pastki marramizga Said Murod polvon Bulung'urdan Shuhrat Hoji akamizning 001 bilan Nortuyaga Shuhrat Hoji akamizning 001 nomlari bilan. Qani, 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 qani. Qo'ydirib aylantiring, Sherzod polvon mahkam. Qani, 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 taka yerda, taka yerda chopilmoqda. Taka yerda chopilmoqda polvonlar, uzoq aylantirasiz. Uzoq aylantirasizlar polvonlar. Qani ko'tar polvon. Qani mahkam Qani, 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 ot yiqilgan turib ketsin, ot yiqilgan turib ketsin. Qani, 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 harakat qilinglar polvonlar, harakat qilinglar polvonlar. Mirsodiq polvonga прямой mumkin ha? Babarahim aka. Qolganlar aylantiraveradi. Mirsodiq polvonga mumkin, qolganlar aylantiradi. Ot yiqilgan chopma polvon, chopma! Chopmay tur polvon, chopmay tur. Ey! Ot turganmi, ko'tarib oling. Qani yana Mirsodiqda. Yana Mirsodiq. Qani Mirsodiq mahkam. Toshkent Xonobod Mahmud Hoji akamizning Turon nomli mashhurlari bilan Mirsodiq. Qani Mirsodiq. Ana hisob, hisob navbatdagi 6-marra so'limlari borish toy, qaytish bir tuya bir toy. Polvon bugun otlaring oxirlariga rozi, amin. Allohu akbar. Qani yuqori marramizga Mirsodiq polvon omon bo'lsin. Toshkent Xonobod mashhur otvos polvon o'zi keladi. Mashhur otvozimiz Mahmud Hoji akamiz Mohirboy akalarimizning Turon nomlari bilan Mirsodiq polvonga qarsay bormi? Polvon o'zi, polvon o'zi kelsin. Polvon o'zi, Mirsodiq polvon. Polvonni o'zi keladi, videoga tushadi, muxlislari bor, qancha polvonni. Kesinlar Mirsodiq. Qamchi tushib qolgan topaganlar kelib beringlar. Mirsodiq polvon kesinlar, o'zi keladi, o'zi jektiradi. Baxmal Qirqishloqdan Muzaffar akamizdan 400 ming so'm solim kelgan. Baxmal Qirqishloq. Muzaffar akamizdan Mirsodiq polvon kelaverasiz o'zingiz. Ana Qona ko'pkarimizning 6-marra borish toy, qaytish bir tuya bir toy. Harakat qilinglar polvonlar. Sodiq polvon qarsoy bormi? Qarsoylar! Bobur aka. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin Toshkent Xonobod Mahmud Hoji akamizning Turon nomlari bilan Sodiq polvon omon bo'lsin. Zominlar rozi bo'lsin Nodir akamizlarni kecha ozgina baxtsiz hodisa ro'y bergan ekan, duo qilaylik. Hasan akamiz Alloh dardiga shifo bersin, sog' salomat oilasi ko'klarni xursand qilib yursin. Amin. Allohu akbar. Hasan akam sog'ayib kelsin, to'ylar qilsin, to'ylaring ishrakchi bo'laylik. O'g'il farzandlar bersin, Xudo xohlasa yillar akam to'y boshlasin, to'ylaring ishrakchi bo'laylik. Amin. Allohu akbar. Bulung'urdan Botir aka Yuzurdan $100 solim keldi. Elbeklar. Qo'shnobod Elbek polvon. Ichki ishlar xodimlari bizni yonimizda ozgina tartibga berasizlar, iltimos. Polvonlar aka yerda chopilmoqda. Aka yerda Shohruh polvondan ergashdi Sirdaryo Malik Olim polvon o'g'li. Shohruh polvondan ergashdi yuqori marramizga Mirsodiq polvon. Toshkent Xonobod mashg'ulot vozimiz Mahmud Hoji akamizning Turon nomzodlari bilan 5 ta to'yga tashladi. Toshkent Xonobod Mahmud Hoji akamizning Turon nomzodlari bilan Mahmud Hoji akamizning Turoni bilan Ой, бәрекелді. Қайту бестай салым болатын құрметті ағайындар, міне Ташкент, Ханабад, Махмұт ағамыздың Турон есімді сәйгүлігіменен атақты Міркәміл атамыздың немересі, Мірислам ағамыздың баласы Мырсадық балуан салды. Бір қол соғып қошеметтеп қойсаңыздар болады, құрметті ағайындар. Міне бестай салым Ханабад Махмұт ағамыздың белгілі Туран есімді сайғылығыменен міне былтырғы жылы Қазақстан Республикасына барып өнер көрсетіп келген шабандоздар, өнер көрсетіп келген ары салымды болып жүр. Өздеріңіз білесіздер, Байсын атты шаптырып жүрген азамат. Құдай қаласа міне кеше ғана қазығына жаңа да аттар келіп жатыр, салымды болсын дейміз Махмұт аға. Бүгін елден бата алып той беріп жатқан Құснап Тегір бауырымыздың міне ниеті қабыл, мұраты асыл болсын дейміз. Ал әрекеттеріңізді жасаңыздар шабандоздар, міне жерің барда ірісің, тілің барда тірісің, тілмен жерден айырылсаң өлген ұлттың бірісің деген емес пе, құрметті ағайын? Өткенге қарасаң көз талады, жастығың үнсіз артта қалады, көңілің жас болғанменен уақыт өз өрнегін салады деген ғой, құрметті ағайын. Көкпар жерде шап әрекетіңді жаса палуандар, міне. Ana ko'taring endi polvon, harakat qilib, piyoda ko'payib ketdi xizmatda yigitlar. Bayari Qiraqirdan Sherali polvondan 500 ming so'm solim keldi.